foydalanibgina biz qurollar yasay olishimiz mumkin edi. Ya'niki dushmanimizning qudratini bilgan holatda unga qarshi turadigan qurollar yasashimiz kerak edi. Shunday ekan biz har birimiz kemalarimizgacha hamma narsamizni o'sha sfera bilan o'rab olgandik. Hattoki kiyimlarimizni ham, o'zimizni ham, qurollarimizni ham shunday sferalar bilan o'rab olgan edik. U faqat bizni ya'niki odamlarni o'tkazar edi. Odamlardan boshqa yoki zombilik alomatlari bo'lgan boshqa hech kimni o'tkazmas edi. Ularni kuydirib yoqib yuborar edi. Shunday qilib navbatdagi ekspeditsiyaga yana men, do'stim Javohir, harbiylar, olimlar, professorlar barchamiz guruh bo'lib o'z kemamizga chiqdik. Havo transportimizda yo'lga tushdik. U yerda biz nimani qidirardik u yerda? U yerda biz haqiqatda bu narsaning qanday kelib chiqqaniga qiziqardik. Nima uchun kelib chiqqan? Shu narsani bilish maqsadida hattoki bizning kapitanlarimiz ham bizning qatorimizda turgan edilar. Ular ham bu galgi ekspeditsiyaga chiqqan edilar va juda ham ehtiyotkorona bo'lib xavfsizlikni ta'minlashni ular u yerda istehkomda qolganlarga topshirib kelgan edilar. Ya'niki bizga tinimsiz hujumlar bo'layotgan edi. Bu hujumlarga bizning tizimlarimiz ham dosh bera olmay qolayotgan edilar. Chunki tashqi dushmanlarimiz ya'niki gibrid zombilar ham takomillashib bormoqda edilar. Shuning uchun biz ularni o'rganib kelishimiz kerak edi. Shu maqsadda biz yo'lga chiqqan edik. Biz bu yerga kelgan vaqtimizda hammamiz guruhlarga bo'lindik. Men har safar guruhlarga bo'linganimizda men do'stim Javohirning guruhida bo'lib olardim. Ikkovimiz bitta guruh bo'lib olardik. Chunki u meni har qanday holatda ham qutqarib olishini bilardim. Men ham ancha-muncha narsalarni o'zlashtirib olgan edim.